Aziz muxlislar, mana bugun mening yurtim Karamda, mening orzuim ko'rsatuvida muxlisimiz bilan uchrashmoqchi ekanlar. Bugun xudo xohlasa, hozir mana shu ko'rsatuvni syomkasi ham film davom etyapti. Hozir muxlisimiz bilan uchrashamiz. Kuzatib ishda davom etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat. Yaxshi keldingizmi? O'tiramiz, aka. Bu bolaning ismi Azizbek. Orzusi mening orzum ko'rsatuvning eng ijod navbatdagi qahramoni. Orzusi bilan do'stlashganimizda orzusi siz bilan uchrashish. Mani orzuim Ahad Qayum. Keyin savol berdik, nega Ahad Qayum deb. Bizga javobni aytdilar. Sizga ham aytib qoladi, Alloh xohlasa. Xudo xohlasa. Endi bir boshqatdan so'rashib, o'sha bemalol suhbatlashib, aka. Azizbek ismingiz? Azizbek. Yaxshida, Maturban. Qachon keldingiz Toshkentga? Qaysi? Bir yil qolib. Keyin kelganmiz. Yaxshida. Menga ko'rsatuv ijodkorlar chiqishdi. Ko'rsatuv ijodkorlar chiqishdi. Men ozgina vaqt tomonlama, ozgina muammo bo'lib qoldimanda, shuning uchun qila olmadim. Bu yaqin orada Andijonga bormaymanda, bo'lsa men o'zim borar edim. Shuning uchun ozgina hozir syomka jarayonlarimiz bilan hozir muammo bo'lib qoldi. Bular kuyovingizlami? Bular opam meni. Bu bola mehribonligida katta bo'lgan. 3 yoshligidan ota-onamiz o'tib ketgan, men opasiman, do'lamiz, jiyanimiz. Qirg'izistonlikman. Sizni havas qilib o'tdim. O'shdanmi? Ko'zlar bozor ko'rganman. Keldim, yaqin do'lam. Nimasa bo'lsa men bormasam bo'lmaydi deb. Qizim, hop, ketdim shunda. Ha? Boshladik. Yaxshi keldingizmi? Alloh yaxshi keldi aka. Siz Andijonga boraolmagan ishlaringiz bilan boraolmagan taqdirda ham men sizni muxlisman, o'zim istab keldim. Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz. Shu ko'rsatuv bor ekan mening orzuim. Shular meni orzuimga yetkazdi aka. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Ko'pincha men sizni o'ynagan kinolarga rollaringizga qiziqaman. Yozgan she'rlaringizga qiziqaman. Rahmat. Qaysi kinolarni ko'rganiz? İkide kinoyiz o'tgan yaxshi ko'raman. Xiyonatkor ayol, xiyonatkor kelin degan kinodagi rollarni esa yaxshi ko'rdim. Rahmat. Stop. Ahad aka, sal bu yo anaqaga suyaning-da. Sizni muxlisingizga siz yaqinroq bo'lavering. Yaqinroq kadr bilasiz, aka sizga o'g'a chatdan tushunasiz. Yo'q, men kechki haftadan ko'raman. Yo'q, yo'q, gap ketilishi emas, ovoz tushyapti. Nu, o'zingiz anaqa ana nima deydi? Naq turgandek bo'lib qolsa kadrda. Bo'ldi, bo'ldi. Kadrda aytib turdim. Ha, sizni ko'rgani kelishdi, aka. Orzusiga yetkazasiz endi bu bolani. Davom etamiz. Ketdik, savollaringiz bo'lsa, sizga Ahad aka bu bolaga savollaringiz bo'lsa, ketdik, davom etamiz. Nechinchi yil tug'ilgansiz? 90-yil. 90-yil. Yaxshi. Andijon qayerdansiz? Andijondan, Paxtaobod tumanidanman. O'sha yerda yashaysan hozir? Hozir ota yashagim shu Paxtaobod tumanida. Biz shaharda mehribon uyda katta bo'lganman. Andijon shahrida. Ayni sabablarga ko'ra erta vafot etishgan. Yaxshi. Kitoblarni o'qiysizmi? She'rlar esam. Qaysi kitoblarni o'qiyasiz? Kitoblar esam emas, internet orqali she'rlar esam. O'qiyman. Yaxshi, yaxshi. Endi menga eng yoqqan she'ri Şeris, iki düşmanı var, erkek kişinin öleyken. Yaxşı, yoldan bilersin bir şey mi? Yoldan, ölümler, ekim, yaxşı, ölümler şu Şeris'i. Dünyaya geldik mi, bilinge dostlar, iki düşmanı var, erkek kişinin. Biri manmanliktir, ikincisi til, toktatarmış yorup durgan işini. Dünyaya geldik mi, bilinge dostlar, iki de dostu var, erkek kişinin. Vafadar, ayol ve en sadık var, dost, yoksa hayal sindirerdi kişinin. Dunyoga kelding bilingan do'stlar, ikkita qarzi bor erkak kishining, biri onasidan, biri vatandan, shu qarzga sarflasin bilan kuchini. Dunyoga kelding bilingan do'stlar, ikki omadi bor erkak kishining, birinchisi ayol emas, erkak bo'lib tug'ilgan, ikkinchisi olar ayol qushini. Ahad qayumatlar bilingan do'stlar, ikki ustuni bor ijod ahlini, biri chin muxlislar va iste'dodli ijodkorlardan olar baxtini.
Mana juda katta sher, hozir hamma joyda islom. Mana ona yozgan sakaga. Rahmat. Sizga massa qilib o'qidim. Rahmat. Sog' bo'lingiz. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Nimalar bilan shug'ullanasiz bo'sh vaqtlaringizda? Bo'sh vaqtimda ko'proq shu kino ko'raman, xolos. Kitob ko'p. Qaysi kinolarni ko'rdingiz yana? Oqpadarni ko'rdim. Oqpadar, mana shu aravachada o'ylaganman. Shu aravachada o'ylaganman. Hozir nomi esimdan chiqib qolgan Mehribonlik uyida shu kino rejissyor bo'lib o'ynagan. Ha ha ha, bolalar uyi serialimiz. Shu kino bolalar serialimiz. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi, kuzatib boring mana biz ham bugun yangi bir film olyapmiz. Pulga sotilgan nomus degan kino olyapmiz. Bir ayol pul sotib ketib, ko'chada qolib ketgan haqida bir film suratga olyapmiz. Xudo xolasa tez kunlarda uni taqdim qilamiz. Albatta kuzatib boring, tez kunlarda ko'rasiz xudo xolasa. Xudo xolasa. Ko'raman, o'tkazmasdan ko'raman har bir kunni aytib. Rahmat. Iloji bo'lsa meni hayotimdan qiyos qilib chet elda yurgan, oilasi bilan ketgan insonlar uchun ham bir kino ishlab chiqarsangiz yaxshi bo'lardi. Musofirlarimiz ham. Musofirlarimiz uchun. Shunaqa niyatimiz bor, musofirlarimiz hayot haqida film ishlash, oilasi bilan ketganlar uchun chiqarsangiz yaxshi. Bu odam gaplashdim, 50 ta yaqin shaharda bo'ldim. Mana shu bir yil bo'ldi, shu Turkiyada, Rossiyada, Ukrainada, Qozog'istonda, mana shu O'zbekistondan borib yashayotgan o'sha davlatlar hamma shaharlarda shu uchrashuv muxlislarimizdan so'rab, gaplashib suhbat qilib keldim-da. Ular dardini, ular muammolarini, vatan haqidagi fikrlarini bilib keldim. Xudo xolasa shunaqa bir niyatimiz bor, shunaqa serialmi yoki kattaroq bir filmmi, xudo xolasa suratga olish niyatimiz bor. Farzand shirin bari oilada. Men real vildan beri farzandimni ko'rganim yo'q. Ayolim Rossiyada qolgan. Necha farzandingiz bor? Necha yosh, necha yosh? Biri kecha 3 yoshga keldi, biri 5 yosh keladi yaqinda xudo xolosa. Yaxshi, mani bolalarim ham shunaqa. 2014-yil o'g'lim bor, 2017-yil qizim. 2015-yil qizim bor, 2017-yil o'g'lim bor. Yaxshida, yaxshi. Yaxshi, nimaga ularni ko'rolmayapsiz? U ayolim endi shu kasal payti bilan shu Rossiyada endi o'zimga kelib, reanimatsiyadan chiqib, koma holatdagi o'tib ketib chiqqanimda endi siz nogiron bo'lib qolsangiz, doktorlar shunday deb menga tushuncha berdi, endi meni ruxsatim bersangiz, bolalarimni olib boshqa bir oila qursam deb menga shu narsani so'ragan edi. Men gapirolmagan holatimdan kallani qimirlatdi bo'lsam, ruxsatini berdi. Shu bilan Rossiyada qoldi ayolim, bolalarim olib. Mana 1.5 yildan beri hali farzandlarni ko'rganim yo'q. Shunaqa ayollar uchun nandir meni oilam haqida ham kino ishlab chiqarsangiz. Yaqinda bir serial olyapmiz. Xudo xohlasa shu statya mavzu ham bor shuning ichida. Biza unda faqat men o'ynayapman. Hozir shu ham jarayonlarni boshlaymiz yaqinda. Bas, berib turamiz. Mana ochib yuboringlar, chiqish oldi. Yo, tashqaridan bir o'rinda qolib qolasiz. Qani, tashqaridan kelib chiqasiz. Qizing, qizing, qizing. Xo'p. Xo'p, yaxshi ketyapti, suhbat yaxshi. Serialdan boshlaymiz. Biz xuddi shunaqa serial qilyapmiz hozir. Ha, qizcha or degan, faqat boshqa kanallarda or degan serial qilyapmiz. Qizchani o'qitiramiz. Hozir shunda ham odam kirib qoldi. Siz vaqt o'tiringlar, hozir bu ovoz bilan ham qiladi hozir. Gap oladi. Alegulik, yaxshi. Yaxshi. Mana, hozir bitta intervyu bor, shu o'qitadi. Bu ana Leyla bilan nima bo'lmasin?
Leyla diye aktrisi bulan. Kim abi? Leyla diye aktrisi bulan. Ha. Şöyle bulan, bir kliplerle bulan, kalır bulan. Ben var mı? Bize de ikinci reis. Ha. Devam et tam şu serial. Serialden de. Yakında bir serial surat yollayalımız. Onda fakat Nogoron bu konuya şu restoranları... Bunu çiz, boş gözü oynayıp bir rol yapmasın. Başla. Yakında bir serial Siyonke kılayımız, yangi, 2020 yılında. İki defa arzandı bilen, hüttü şuna mağazı olup çıktık. İki defa arzandı bilen, arzandılar katlar o. Çünkü biz iki defa aracağını kinoda oynatışımız gerekiyor, çünkü katlar boldan oynayalımız. Türkiye'ye gitadı, ayol Türkiye'ye gitadı, iki defa arzandını yap, eri de taşak gitadı. Fakat eri iş yürüşme geldiği üçün, iş yürüşme geldiği üçün şuna kıl oldu ki, şu musafırçılığı da, ikinciliği de, şeymalları da şuna hakkında oldu. Lekin, barbun hakkında vaziyetteyim, bunu hakkında işte doğru mahsul olayım. Doğru mahsul olayım. Çünkü ben, körgen ben, şu an ayolları, misal üçün eri, sizler hem yaman ahvalde bugün dayam, sorucum taşak gitmeyen, bu tüzül katkildan bir yaşa yürüyenler hem bilemem. İki inan yana fazla koruyan, kim yeri oya katıp gitken, ama siyah sulup gitken, indi bazıla var, kimdir iş olmazsa gibi mutluyum. Hatta oya katıp gitken, kimdir de, indi şu dakika adam dayam var, değil mi? Sonra deyken, barbar, hemen ise iş olmuş gibi oldu, yakın derece yapışıp, daha önce onlik bahsiyor, böyle biraz bize şey, Kosatu da koşkende maharak oldum. Kurdiz mi kurmaz mı? Bir de boks şubalı hakkında buldum. Üçte bolası var egen. Şu Nogron bugün akvalatı da uylenge. Nogron bugün akvalatı da yem, uylenge. Bir de kız uzu, bir de kız yaş kız yegitik yem, yaş kurt oldum. Üçte fazlandı bu. Bana bir 6 ay buldu. Bana 9 yıl mıydı yanda, ayaka tuttu. 9 yıl mıydı yanda. Yaxshi, uje yana bir yillarda uje turib ishlashni boshlayman deyapti-da. Endi hamma ham sabr yetmaydi-da, misol uchun kutishga, uni misol uchun nima deydi, kelajakka ishonishga hammada ham kuch bo'lmaydi-da, endi shuning uchun endi baribir har bir inson o'rtasida nima o'tganini, o'tmaganini uni o'zi biladi-da. Kimdir misol uchun bizga shunaqa vaziyatda ikki tomon bilan gaplashsa, ikki tomon ham o'zicha haq bo'ladi-da, misol uchun. Lekin ben öyleyim ki oylada var birlik buluş gerek. Oylada var böyle sadakat, oylada var böyle yakışıyor mu kumda, yonda tura oluş için hemen arsadan keçişken olan tayyor olup oyla kuruş gerek bunun için avlatladı. Şu için var böyle musafırçı da yürüp pul topup. Siz kayada bugün bu okey? Sizde? Rusya'nın Novosibirsk şehrinde bugün. Novosibirsk'de ha? Ben borgen ben Novosibirsk'den o. Daryo, nima daryoydi? Ekat daryosi. Mashhur shu daryosi. Katta daryosi bormi? Nima sig'ir o'rtasi o'tadigan. To'g'ri, shaharlikka bo'lib turadi. Nima daryo edi shu daryo? Ob bo'lsa kerak. Ob, ob. Ob daryosi. Ha, shu ob daryosini bo'yida kemalar, eski kemalar bormi? Shu ikki tomon, chap tomon deydi. Nima sig'ir shaharlik shaharlikka bo'lib turadi. Ha, borganman. Janob Rasulullo bizga kazib berganmiz. 2000 2017 yılda borganmiz. Janob Rasulullo siz orada şu işlerken partizde şu vakıya bu geldi, doğru mu? Stroke'de işler var. Şu ayağım işe çıkamam, beni yem, iş tabu verin deyken de sen işe çıkamam, ben özüm işleyemem deyip durup Simon'un yem, özüm işle deyip durup iki beraber aile sahibi gel, bana bina olan işlerime geldi. 4 etajlı, 9 etajlı bina vardı. Taşkı tamamdı. Beza günü kılıyken boyanmışsınız. Fasadı mı? Fasad tamamı. Ne yıl oldu bu okuyu? Değil mi? İki yıl oldu. Yıkılmış bir anı. 2018 yıl, 29. Oktyabr günü yıkılıyken ben. Kaçı buldu kitken yuvarları zor? Özüm burada alıp kitkenmiş. Yok, bu siz... Kesal bo'ldi yo'q kez bu ular qachon ketdi ular 1 yarim yil 18-yil may oyida ketganmiz billa olib ketganman o'zimdan bilan bu yerda tashlab ketadigan odamim yo'q o'zim birga olib ketganman
nima bo'lsa ham oldinda turishsin, oldinda yurishsin deb. O'sha paytdagi qurilishda ishlagan do'stlaringiz, yaqinlaringiz gaplashib turasizmi hozirmi? Yuqoriroqdan turaman. Telefonda bo'lsa ham palav, asvolar, nima turadi. Hozirgi kunda ayolim haqida ham yaxshi ma'lumotlar ochib turadi. Ayolim turmushga chiqib qolganligi haqida, boshqa haqida. Nogironlik ayibpas haqidagi. Mana qancha-qancha odamlarni ko'ryapman. Umuman tuzalmaysan degan odamlardan ayoli tashlab boshqa qilib ketmayapti. Allohga shukr, mana qancha-qancha banisalarga olib ko'rsatdi shu opam bilan pochcham. Qaysi banisa borsa, bu bola yuradi, bu bola turadi. Hali umurtqasida nima sini maylab ketishlar yo'q. Bu bolada o'tayam yaxshi holat o'zgarishlar deb. Hamma joyda maqtashib nima qilishyapti. Siz radio bo'larmisiz? Radio opam. Opam xot tinchlik topib, pochcham bo'lsam, pochcham emas, otamni ko'rib qoldi. Chunki banisalarda ham ikki men turibman, hamma yerda men bo'laman. Xotiningizni o'ylab siz qila olmayman. Yana boshqa uylansiz, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Eng asosiysi oyoqqa turib ketishingiz deb menga dalda berib keldi shu odam. Endi sizlar qanaqa bo'lgan oila qurishlaringiz? Yaxshi ko'rishib oila qurganmisiz yoki kimdir tanishtirganmi? Shunaqa bo'lgan, qanaqa bo'lgan? Yaxshi ko'rishib qurish bo'lmagan bizda oila. Taqdir nasib aka. Opam chaqirgan, shu pochchamga olib keldi, sen ham bo'ydoq yurma, yurlab qo'yadi, endi senga hamroh, ham sherik bo'ladi deb yaxshi maqsadda chaqirishgan. Ular yaxshi odamlar, qizlarini ko'rsatdim deb boshlaganda menga yoqmagan, ularga yoqmagan shunday bo'lib tasodifiy holatda Alloh taolo peshinamga yozgan ekan shunaqa ayolni. Shu sababli oila qurilgan ekan bizda. Stop. Chuqurlashib ketdik. Juda chuqurlashib ketdik. Bizlarning orzuyimiz axir qayum. Masalan nima zaruratini o'sha gapirdi qarindoshim. Ha. Mana hozir yana nima masalan she'rmi o'zlarga yoqtirgan she'rlarni so'raysizmi masalan? O'zlarga yoqtirgan ijro etgan rollarimi? O'yna bersizlar misol uchun yoqqan kichkina bitta ana epizod. Yoki sizga bir holat bering, bir o'ynab ko'rsinlar, o'ynolinglarmi bolalardan keladi. Kechkarda yuring, men sizni bir serialni ozgina bo'lsa orzingizga yeting, meni serialni qatnashgandek bo'lasiz. Deysizda ichkariga olib kiramiz, serialda bir kichkina joyini o'ynagandek bo'ladi, bo'ldi. Bo'ldi. Yaxshi. Hozir kino ha bu aradagi film. Film. Bor. Ha, bo'ldi. Xaraka shu kino olamida o'ynagan rollaringizni ko'rganman. Shular orasida o'zingizga yoqqan eng yaxshi rolingizni ijro etib berishingiz so'rayman. Men biz endi biz teatr aktyormiz biz. Biz asosan faqat kinoda o'ynaymiz. Men endi davralarda yurganimda boya o'qidim-ku, she'r o'qib beraman. Ko'proq she'r o'qib beraman. Shuning uchun men rollarimdan hali qaysidir parchani muxlislarimiz so'raydigan darajada katta kinolarimiz yo'q bizam. Endi kinolarimiz xalqqa ma'qul bo'layotganligidan juda ham xursandman. Lekin bizda unaqa monolog tarqalib ketgan, odamni mashhur qilib bering deydigan narsalarimiz yo'qda. Shuning uchun o'zingizga qaysidir joyi ma'qul bo'lib qo'yamiz. Aytsangiz, men misol uchun muxlislarimiz ham misol uchun xursand bo'ladi agar muxlislarimizga shu joy yoqqan bo'lsa. Sizga qaysi kinomiz, qaysi epizod yoqadi misol uchun? Men hozir bo'lmasa aka shu menga o'xshagan nogiron insonlarga atab qator bo'lsa ham she'r aytib berishingizni so'rayman aka. Endi she'r aytib bermasam ham endi
har bitta shu dardga chalingan insonlarimizga men aytmoqchi bo'lgan gapim sabrli bo'lish kerak. Endi to'g'ri tana boshqa dard bilmas degan narsa bor-da. Tana boshqa dard bilmas degan gap bor. Men ko'p bemorlar bilan uchrashaman. Bemorlardan holini so'rang. Bemorlardan degan she'rim bor. Keyin insonni bo'lmasin, qalbi nogiron degan she'rim bor. Insonni bo'lmasin, qalbi nogiron degan she'rim bor. Shu nogironlarimiz mavzusida juda ko'p to'xtalganmiz-da. Ko'p to'xtalganmiz. Shu uchun men nima degan bo'lardim? Har bitta inson har qanday vaziyatda ham o'zi kuch topa olish kerak. Meni yozgan maqolam bor-da, kuchsizning kuchi degan. Kuchsizning kuchi bu hozirgi vaziyatda siz vaziyatingizda kuchsizning kuchi dedik-ku, kuchsiz odamlar ham qaraqa kuchli tomonlari bo'ladi, hech kimda yo'q-da. O'sha tomonlaringizni chiqarishga harakat qilish kerak. Sizda nima bor? Ijod bormi? Sizda nima bor? Hunar bormi? Siz mana shu holatingizda nimaga ko'zingiz yetadi? Mana men oldingacha uchrashgacha ko'zingiz yetibdi, misol uchun kanal orqali, mana shu o'rta shuncha vositalar orqali yetib keldingiz. Endi mana hayotda biror maqsadga erishish harakat qilish kerak. Mana boshingizga shuncha tushgan ishlar, mana shuncha nafrat, muammolar, ayriliq, misol uchun farzand, mana sherim bor. İki yurak yığlar bugün iki tomonda farzandingdan ayrilsalar yomon degan sherim bor-da. Shu men hamma mavzu sher o'zganman deyar dedim. Endi musofirchilikni ko'rgansiz, dard ko'rdingiz, sizga hamma bitta inson uchun hayotda tajriba uchun yetarli bo'lsa, bundan ortiq bo'lmasa kerak deb. Hamma tajriba bor. Endi shu o'zingiz uchun hayotda bir maqsad, o'zingizni bir ishqoldirishingiz uchun, oyoqqa turishingiz uchun menda ham tushkunlikka tushib qolgan paytimda sher yozish boshlagan. Misol uchun umidsizlik bo'lganda men mash ishlarni qilishim kerak, juda ham katta biznesmen bo'lishim kerak, juda ham katta yoki kino matograf bo'lishim kerak degan joyimda, yo'sa qilolmaysan degan joyda shu umidsizlikka tushib ssenariy yozib, bir narsa yozib, she'rlar yozib, o'sha 16-17 yoshlarimda chiqib ketganman. O'sha tushkunlikda puli bo'lmagan, ota-onamiz bizga yordam bera olmaganda universitetda o'qiganmiz lekin bo'lmasa. Men aytmoqchi bo'lganimki, mana shu holatingizdan nimadir olib chiqib ketyapsiz edi hayotda, misol uchun bu gap ma'nosiki, o'zingizni kelajagingiz uchun nimadir qurolsiz bo'ladi. Hozir siz misol uchun oila qurish, yana qayta boshqadan ko'ra shu o'zingizni isbotlashga harakat qilsangiz, ko'proq hayot yutuqqa erishasiz. Mana Amitabh Bachchanning Bog'bon degan kinosi bor-da. Farzandlarni tashlab ketgandan keyin bitta borib, debog'a joyga borib yashaydi, xotini bilan o'tirib kitob yozadi. Shu kitobni taqdimot qilganda mashhur ketadi shu kitob. Misol uchun siz ham o'z hayotingizni hikoya qilib yozasizmi, kino ssenariy qilib yozasizmi, o'z hayotingizni she'r qilib yozib san'atkorlarimizga taqdim etasiz. Umuman yoki biror hunar qilib juda ham boyib ketishingiz mumkin, juda ham katta pul topishingiz mumkin. Hozir katta pul topish uchun ham ziyodan chetga chiqib ishlash yoki asosda mana shu o'zingiz shu topayotgan pulingizni topsiz bo'ladi. Endi mana shu holatingizdan foydalanib, pul tomonga o'zingizni chalg'itishga ham harakat qilasiz, ham kimdirni qidirib keladi, bir yo'nalish tanlashingiz kerak o'zingizga. Mana shu payt hozir siz birorta yo'nalish tanlab hayotda bir katta yutuqlarga erishish uchun nimalar qilish mumkin? Misol uchun o'sha hokimiyat bilan gaplashib, o'sha mutasaddilar nogironlar bilan shug'ullanadigan gaplashib, nogironlar qatnashadigan chempionatlar va boshqa narsa bo'lib, kuchingiz nimaga yetadi iqtidoringiz? Yoza olasizmi? Chiza olasizmi? Nimaga aqlingiz yetadi? O'sha tomonlama izlanishni davom etishingiz kerak. Yil qanaqadir natijaga erishganingizdan keyin, keyin shaxsiy hayotingiz haqida ham bir yil, ikki yil, uch yil, besh yildan keyin o'ylasangiz, yaxshi pinuslardan chiqib ketishingiz mumkin. Men endi o'zim shaxsiy maslahatimda bu, men umumiy fikr emas bu. Bu shaxsiy men o'zim maslahatim, sizga beradigan maslahatim. Xudo xolasa o'zimiz yana o'sha to'ylarda, tadbirlarda yana ko'rsak, bizga ham aloqa etsangiz, yana nimadir xizmat bo'lsa, endi qo'ldan kelgancha maksimum va'da bera olmayman. Qo'ldan kelgancha biz ham sizga vaqt ajratib, nimadir ishlaringiz yordam berishimiz mumkin. Aka, eng avvalo aka yurib olish aka, maqsadim ham orzuim ham ayoqqa turib yurib olish. Shunday insonlar bor hozir, umuman yurishi boshqasi ilojisi yo'q insonlar bor. Menda aka shu narsalardan ko'ra iloji bor aka, har bitta shu yurishi. Muxlislarimiz ko'rib turibdi hozir, siz O'zbekiston haqida va musofirlarimiz ko'rib turibdi-da, mana shu sizga o'xshagan dard chalingan insonlar ko'rib turibdi, shularga nima degan bo'lardingiz? Mana shu mana yoshlarimiz bor, har qanday xato yo'lga kiradi, sog'ligini qadriga yetmaydi, dori ichadi, chakadi, misol uchun-da ota-onasi aytganini qilmaydi,
ko'chada qizlar bilan yuradi, kafelarda yuradi, spirtni ichadi, misol uchun-da. Biz ham shunga qarshilik qilmayapmiz, deymizmi? Shu ijod qilamiz, ustida ko'tarilamiz debdi. Misol uchun siz o'shanaqa bolalarga mana bu kunda hayotini, sog'ligini, xudoyovini qadriga yetmayotgan mana bu ota-onasi tarbiyalagan tarbiyasini qadriga yetmayotgan bolalar bo'lishi umuman o'zi shu mana sizni shu imkoniyat bor, nima degan bo'lardingiz mana shu muxlislarimizga, shu o'ziga o'xshagan insonlarga umuman sizlar butun xalq oldiga chiqsam gapiraman degan gapingiz bordi, nima degan bo'lardingiz? Ikki ayol sog' qo'li sog'-salomat yurgan insonlarga shu hayot qadriga yetinglar, Alloh taolo olaman desa bir minutga qolmasdan oyog'ida qo'lda olib qo'yishi mumkin, dardga chalinishi mumkin, bu hech gap emas. Shu paytda yotib har bitta qilgan ayb ishlari, yaxshi kunlari hamma-hammasini eslarkan ko'p yotgan insonlar ona menga o'xshab yotganlar hammasi bu narsani bilar ekan, shuning uchun qadriga yetinglar deb aytaman. Yaxshi yo'llarda adashmanglar, ota-onam yaxshi bo'linglar deb aytaman. Ota-onam duosini olinglar, eng asosiysi ota-onasi yo'llar. Bizga o'xshab, menga o'xshab yetimlar qanday onam bo'lsa, hech bo'lmagan otam bo'lsa deb o'tadigan insonlar bor ekan. Ota-onasi yo'q yetimlikda ikkita joyda bilinar ekan. Eng asosiysi birinchisi uylanayotgan paytingizda, ikkinchisi dardga chalingan paytingizda boshingizda turib bolam qayerga og'riyapti deb boshingizni silab turgan paytlarda bilinar ekan. Mana shu opam bilan pochcham bor ekan, shularni ota-onamni yo'g'ligini bildirmasdan shunchalik meni ayiqib turgizib o'tirgizib qancha doktorlarga borsak ham mana qiyin bu holatga keltirish, bir yarim yilda shu holatga keltirishdi. Hamma rahmat aytadi shu odamlarga. Baxtimga, farzandlarimni baxtiga sog' olmay yurishsin deyman aka shu insonlarga. Sog' bo'lsin. Yaxshi insonlar bor har doim. Odam misol uchun ba'zi payt begonalar ham odamni qarindoshlardan ham ko'p yaxshilik qiladi, shunaqa xuyonam cho'zadi. Lekin shuncha ota-onangiz bo'lgan yaxshi, o'zi tug'ishgan opangiz bor ekan, buni o'zi ham katta baxt. Kimgadir nasib qilmagan bu narsa hamda endi shunchalik qadrlayotganlar bo'lsa, siz shu hozirgi holatingiz uchun bu katta baxtdi. Bu yaxshi kunlarda sizga ham qaytarish nasib qilsin, xudo xohlasa. Man she'rimda aytganman, kulishimni sog'indi kimlar, so'lishimni sog'indi kimlar, yonishimni kutganlar ham bor, sinishimni sog'indi kimlar, do'stingman deb choq qazdilar, biz u joyga sig'madik, biroq goho ayol matriga uchdik, goh ko'ngilning og'usin ichdik, akang ukang qarindoshdan goh begonalar keladi mardroq, oh sevgilim xiyonatlaring bag'rim yirtar, jinoyatlaring eh zerikdim yolg'onlardan, man charchab ketdim yomonlardan, man yurak og'rir mozorim imlar, o'lsam ko'zim bosganda qumlar, sevishimni kutganlar ham ko'p, sovishimni sog'ingan kimlar, oldindadir hali chin hazil, oldindadir hali yo'l manzil, aytishimiz kutganlar ham ko'p, qaytishimiz sog'ingan kimlar, ingrayverar ichimda yurak, yig'layverar ne qilmoq kerak, nima deydi, g'amlar ko'rsam murg'ak qalbimda, murg'ak yelkamda ota-onam siqiladi, ba'zilarga o'xshab sotilib kechmaganmiz ona vatandan, o'lishimiz kutganlar ham ko'p, so'nishimiz, qo'nishimiz, sinishimiz, tinishimiz sog'ingan kimlar degan she'rim bordi. Shuning uchun bu har bitta insonni hayotda nimadir ki bormi, nimadir yo'qmi, baribir bir do'st bo'ladi, dushman bo'ladi. Ustozimiz O'zbekiston Qahramoni Rahmat Abdul Arifovning bir she'rlari bo'lardi. Men o'sha she'rdan ta'sirlanib bu she'r yozganman. O'shanda ham aytgan, bu har bitta inson tegishli. Bu sizni hozir holatingizda ham har bitta holatda odam shukr qilishga arziydi-da. Misol uchun sani holatingda yomon odamlar ham bor degan ma'noda-da. Shukrona ayt avval parcha non uchun, so'ng qultum suv uchun shukrona takror, chunki bu dunyoda yashirmoq nechun senga shularni ham ko'p ko'rganlar bor. Buyuklar baxtiga havas qil, biroq
insonligin uchun shukr aytkazsam xor, chunki bu dunyoda sen uchun hatto oddiy insonlikni ko'p ko'rganlar bor. Yana abdor kishilar bor. Shuning uchun asosiy odam ichida hasad bo'lmasligi kerak. Odam ichida bir yomonlik kimdadir bo'lmasligi kerak. Sinovlarni shu Alloh taolo shu ustozlarimiz aytadiki, shu sani yelkangga san ko'tara olmaydigan sinov bermaydi baribir. Sen ko'tara oladigan darajada beradi. Sen ko'tara olmaydigan sinov bermaydi deb aytgan edi. Shuning uchun yani qaysi so'zlarda ketgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun men sizga shu tilayim, Xudo xolasa avvalo Alloh nasib qilsa oyoqqa turib keting, kuch quvvatga qayting Xudo xolasa, oilangizni ham boshqasini ham hammasini o'z orzu qilgan maqsadlaringizga yeting, mana shu yoqqacha yetib kelibsiz. Bu o'zi ham kimgadir nasib qilgan, kimgadir nasib qilmagan, misol uchun shu kunlarni ko'rasiz, ko'zingizni ochib oyoqqa turib yana gapirasiz mana tilingiz bilan o'zingiz fikrlayapsiz, mana shu qanchalik qadrligimizdan ko'ra siz yaxshi bilasiz. Men bu narsani yaxshi tushunaman, o'zim ham imkonsiz bo'lib yurgan paytlarim ko'p bo'lganda, ko'p tomonam. Endi shu men bu aytganimda nimadir harakat qiling hayotda, o'zingizni is qoldirishga. Juda katta is qoldirishga nimadir katta bir yo'lni boshlang, imkon qadar. Ana. Stop. Endi bitta Ahad akam o'tgan hozirgi kinolaridan bitta epizod kichkina o'ynab bersalar, o'zingiz qatnashsiz bunda. Bu bunga esdalik tarixga muhrlanadi bu narsa, bu kameraga. Lekin bizlar shunaqa nogironlarimizdan bog'liq kinoda bo'lsak, o'zingiz ham taklif qilish mumkin, bitta joyda chiqib qo'yasiz kinoni. Serial boshladik. Serial boshlaganimizdan keyin Sulton akaga yoki savdoga ham yamanga ham aloqaga chiqsangiz, biz qandaylarimiz olsa qo'shib yuboramiz. Hozir endi bir jarayonlarimizni ko'rib, bir mundoq bir ozgina bir siz uchun bir sharoit yaratib beramiz. Mana shu kinoda ozgina o'ynashni mana ko'rgansiz, mana Oqpadar filmida shu yodgor rolini o'ynaganman. O'shanda yelkalarim va yuzlarim shilinib ketgan. Men unda qo'lim oyog'im ishlamaydi. Dodamni bor ko'rish uchun o'sha qallam o'zim bilan yurib chiqqanman ko'chada. O'sha kinoda da yelkam o'zim bilan yurib chiqqanman. Ha, endi o'shani tanqidlar ham bo'lgan, boshqa bo'lgan. Endi men juda ham stilni yuraman. Yaxshi kiyinib yuraman uchun muxlislarimiz uni obrazda tasavvur qila olmagan. Lekin men harakat qilganman, sochlarimni olib tashlab, boshqa qilib, lekin to'g'ri kamchiliklarim ko'p, kimlardir ishontirish qiyin bo'lgan. Lekin baribir nogironlarimiz haqida kino olaman deb niyat qilganman. O'sha kino olganman. Hozir ko'z ojizlarimiz uchun ojiz banda degan kino oldim. Osiy banda degan filmimiz bor, u boshqa. Bu ojiz banda. 10 yildan keyin shunaqa film kino olyapmiz. Bu ojiz banda. Ko'zi ojiz odam it yetaklab yuradigan bir serum bor-da, o'shandan kelib chiqib, do'stlaring iting do'st bo'lsa bo'lsin, do'sting it bo'lmasin degan o'xshaganda, do'stlaring it bo'lgandan ko'ra bir iting do'st bo'lsin, ijora sotib ketsa sen do'stlaring sadoqatni sen itdan so'ra degan serum bor-da, o'shanga ustiga qurib kino oldik. Ojiz banda degan kino oldik-da, qo'shiqchi hayotidan. Shuning uchun Alloh nasib qilsa oyoqqa turib keting. Mana hozir sizga sharoit yaratib beramiz. Bizani syomochniy guruhimiz bilan ham tanish olasiz. Sog' bo'ling. Xush kelibsiz. Rahmat. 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 Yo'q, siz turasiz. Nogironni o'ynaganmanda, Oqpalar filmida. Mana mana shu o'tiradi bo'ladimi? Sizlar syomkalar qilib turibmiz, mana shu o'tiradi. Yo'q, siz Bugun mana ham syomka ichida, o'yin ichida o'yin deydik-ku, syomka ichida syomka bo'lyapti. Xudo xolasa, Andijonlik ukamiz bugun
nasib bo'lsa bir boshqacha nima bilan yaxshi niyatdan ketdilar. Bir yarim yil bo'pti, 9-chi etajdan yiqilib tushgan, 6-chi etajga yiqilib, nima qilib, oilalar bo'yicha ozgina muammolar bo'lib qolib, hozir ayollar Rossiyada bolalarini ko'rgan o'shanga bo'ldi. Olib keling nima istiyo? Salom. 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 Haqiqatdan bu bola 4 yoshligidan ota-onamiz o'tib ketdi. Chin yetimlar anaqasida mehribonlik uyda katta bo'lgan. Lekin biz ham qiz bolaligimiz uchun hali o'g'il ko'rmadim deb yurib quvonib ketganda bir kun ichida onamiz uxlab turmay qo'ygan, dadamiz hech qancha o'tmay nafaslarni qisib o'tib ketib qoladi. Turmushga chiqqanimizdan keyin bu bolani olib ketsak, endi ayrim sabablar har xil oilaga tushganmiz. Haligi papa yo'qolib qolsa ham kim aybdor? Yetimchi aybdor bo'lar ekan. Bitta pul yo'qolib qolsa ham kimdir qantini yeb ketsa ham kim yedi? Shu bola yedi qilavergandan keyin. Hayotda alomat chiqib o'tmaguncha biror narsa bo'lmaydida. Endi keyin tinch yashasin deb mehribonlik uyga berganmiz. Mana 22 yoshida uylandim, joyladim, ikkita farzandli bo'ldim. Farzandi uchun bu bola hayotini o'qituvchi hammani kechdi. Jiga xotin uchun. Maqsad oilasi tinch yashasin deb biz ham tek qo'ydik. Faqat xotinim ishlamasin, ikkita farzandim bo'yapti. Bolalarim yosh, biri 2 yosh, biri 4 yosh bo'lgan. Shularga jicha mehr qo'yaman deb bu bola tashqi fasad baland uylarda uy qilaman, ishlayman. Ko'proq oyligi olaman, oilamni ro'zg'or qidirataman deb turib. Tayyormisizlar? 6-chi etajdan tushib ketib qoldim. Doktor bajon gapirasiz. Siz Shikoyat beringlar. Biz hozir yangi filmimizni syomkasi ketyapti. Pulga sotilgan nomus degan kino ketyapti. Muborak xon aktrisamiz bizni Zarnigor Usmonova Difuza singlimiz mana shu qizlarimiz bizni kino studiyamizda bosh rolda o'ynayotgan aktrisalarimiz. Bizi jamoamiz bu tomon mana kadr orta jamoamiz. Hozir bitta sahnamiz bor. Ush sahnada siz o'ynab berasiz. Sizlar tayyormisizlar? Olyapsizlarmi? Zukam ketyapti. Siz o'ynab berasiz. Bizada dublyaj degan narsa bor. Bizada ovozlar jivo yozilmaydi, ko'rsatuvga o'xshagan. Bizada ko'rsatuv nima kinoda dublyaj qilib, musiqalar qilib qilinadi. Ko'rganmisiz? Xuddi mana shunaqa sharoitda biz o'sha siz ko'rgan kinolarimizni bular biz kinolarimiz, kitoblarimiz, she'rlarimiz o'qib, muxlislar qilib qidirib yurgan ekanlar, kelibdilar. Mana 2 yil bo'pti shu darvozalarga tushib, xudoning mo'jizasi. Mana 9-chi etajdan yiqilib tushib, tirik qolib, yana shunchalik oyoqqa turib, o'zim tilimga gapirib turdi. Bu katta narsa. Bu hammaga dars bo'lishi kerak. Ish yoqmas shogirdlarimiz bor, o'zimizda ishlamaydiganlar bor. Da ular musobaqada yurganlar dardini, ma'lum insonlarni ko'rib, o'ziga xulosa chiqarish kerak. Shunchalik oyoqqa turibdi, mana 1.5 yil, 2 yilda. Endi yana xudo xolasa 2 yilda oyoqqa turib, kinolarimizda mana shunda menga o'xshab turib, kinoda rol o'ynaveradi. Hozir bitta epizod syomka qilamiz, siz o'ynaverasiz. Bo'l, gapirib turasiz, bo'ldi. Mana qizlarimiz bu uyda mani singillarim, da, mani singillarim, bu xotinim, bu singlim, bu singlim. Biza siz hozir men epizodni bularga aytdim, siz faqat bizga yordam berib turasiz, bo'ldi, syomka qilamiz. Ketdikmi? Ketdik. Motorni bosing. Nachilik. Ismingiz nima? Azizbek. Azizbek. Xullas qizlar, men bu ukamiz ismi Azizbek. Men bu ukamizni o'zimiz uyga olib kelmoqchiman. Mayli. Olib kelmoqchiman. Bizlar bilan yashaydi. Qaraysizlar bizlar. Albatta qaraymiz. Qaraymiz. Har birimizni burchimiz, chunki baribir hammamiz insonmiz. Boshimizga ertaga Alloh nima solishini bilmaymiz. O'shaning uchun ham baribir Alloh sinovga bitta bo'lamas. Hamma tayyor turish kerak. Chunki hammani boshiga tushishda bo'ladigan bir tashvish. Mana shu bizning uyimiz. Yoqtimi sizga?
Yoxdur. Yaşayırsınız abi? Yaşayan bular mıydınız? Yaşayan bular mıydınız? Hakem, siz karar mısınız? Siz adınız yine bir takyamız bulur. Kendin gelin. Buldu, bu masaya Rokhan'ı kuzatıyorlar. Ha. Rokhan'ı kuzatıyorlar da. Acele Rokhan'ı. Özleriz yaşlı karlar. Karamasılarız eğer, ben yani katki tamamen kalmasın geri. Yok, ona kadın yedirik daha. Kine'ye karıyınız mı? Karıyınız azalttı. Baklar buladı mı ki, ben koçundan kim bir ritmas okuyuz, doğru giymezsin? Yok, ben kalırsa ki. Komşularımızın, evliğimizin. Yaşasın mı zavrum? Sınavla yaşayamam. Yani buldu bu masa, ilerteden başla. Ben hemen derslerimi koçuna okuyayım ama biz hani uyumuzda. Allah da hanı değerli verin. Allah da hanı değerli, az bir yaşıydı. Hı mu? Hemen derslerimi yaşayıp karınla. Ben sizlerin hamalarınızdan sorup duramam, uzun nazar hakkı olamam, hop mu? Bu vasıta demek biz uyumuzda az bir kabuklarız. Hoş geldiniz. Stop, alındı. Alındı mı? Yaşı, ara kinoda oynadınız. Kuddu mersak alındı kinoda. Albatta rahmat sizlarga ijodingizlarga ijod qo'shilsin. Allohim yana ham martabalarda Allohim hamisha ulug' qilsin. Har bir insonda hajlarga borib, ziyoratlar qilib, borishlikka nasib bo'lsa-nasib. Hamilarda Allohim o'zi qo'llab-quvvatlasin. Hamisha yuzlaringlar yorug', hamisha yo'llaringlar ochiq, porloq bo'lsin. Bundan ham ziyoda ishlaringizga baraka olib turing inshaalloh. Rahmat obodan xush kelibsizlar. Tanishganimizdan xursandmiz. Hamma zo'r bo'ladi Azizbek. Xudo xolasa to'ylaringizga boramiz. Biz xizmatdamiz. Aloqada bo'lib turing. Yozmasak xafa bo'lmang. Yana yozing, keyin javob beramiz. Mashaq bizdan ko'rmiz, mashaq o'tadi. Rahmat. Alijonlar, boringlar, mehmon qilinglar, biz tomonlarda yaxshi kinolar o'ynaylar. Andijon borib qo'yganimiz eshitiladi, siz boring o'sha. Qayta bo'lsanglar ham xabar olasiz. Sodir. Siz bu to'yman ko'p boraman, faqat qishda endi siz emas. Oberim ama. Kim ver, Biz amontor. Mana shu yigitni eslab qoling, tez kunda xudo xolasa bu kamimizdan bitta katta niyatlarimiz bor.